jin shu tomonga kelishda ancha yo'lni to'sasiz. Eshiting. Ulayim demanglar, bar ulamayman. Shuni aytib beraman, keyin o'chiraman. Muhim narsa. Xullas, folbinlar sehr qilganda endi kuchli folbinlarni aytyapman. Folbinlarda ham kuchlilari bor. O'zining ishiga seryozni qaraydiganlari bor. Kuchli folbinlar agar unga zakaz tushadigan bo'lsa, albatta ana shu odamni aytadi. Xo'p, men sen sehr qilib beraman dedi, lekin sehrda qo'qqisidan chiqib ketishi mumkin sehr dedi. 100% men mana qilib boraman demaydi ular. 99% ishonaman, no, bar 1% ham qoldiradi. Bu sehr qo'qqisidan chiqib ketsa, kimga buraman dedi, kimga ursin dedi. Yaxshi eshiting. U shunda odam aytadi, endi folbinga normal odam bormaydi. Folbinga kim boradi deganda 200lamachi odamlar ko'p boradi. 200lamachi. Tashqarida o'zini haligi odamlarga esli, mehribon, taqvodor, bali bilmabman, ko'rmay qolgan shunaqamidi haligi shuni odamlar bor, maskasi bor odamlar bor. Shunaqa odamlar boradi. Ichkaridan tugab bo'lgan bo'ladi. Ichkarida hech narsasi yo'q, bir oriyat, bir iymon, bir tarbiya, bir axloq, vijdon. Vijdon degan совесть. Qirg'izchasida bilmayman, o'rishchasi совесть. Shunaqa odamlar boradi. Borgandan keyin bu odamlar nima qiladi? O'ziga urush qolamaydi. Bolamga burvor deydi. Erimga burvor, nevaralarimga, kelinimga deb o'zini yaqin atrofli odamlarga burvor deydi. Shuning uchun sehr ketganda, sehr chiqib ketgandan keyin ana shu sehr albatta shu oilasiga o'ziga urib boradi. Keyin yana bir moment, folbinlar kuchli folbinlar sehr qilganda ular ana shu odamni izujat qiladi. Agar katta bir normal bir odamni sindirmoqchi bo'lsa, katta pul berilsa yoki borib turib, mana shu odamni yo'qib bersang, men $5000 beraman deydi. Folbinlar yomon boy, o'ta boy bo'ladi, kuchlilar вообще umuman boy bo'ladi. Bo'p dedi, ular ana shu odamni izujat qiladi. Odam kimligini, nimaligini, qanaqaligini polni o'rganadi. O'rganib ana shu odamning tabiatiga qarab sehr qiladi. Har imni biz tomonda ko'p odamlarimiz nima desa bo'ladi? Molon tomondan ko'p ketganmiz biz. Hamma odam plus minus tomonlari bor. Shu zaif tomonga, slabi tomonga uradi sehrda. Keyin tomonda jin kiradi. Jin kirgandan keyin ana shu odamni miyasiga o'tirib olib turib, buni qarayapti, mana tomonda bu slab ekan deydi. Keyin sehrda ash tomonda jin ko'p vasvas qilishni boshlaydi. Masalan, ayol kishi yoshligida qarang, любой bolaga bolada 50% otaniki bo'ladi, 50% onaniki bo'ladi, любой bolada. Ona ayol kishi bunday 50% ayol kishi bir narsa ichiga beradi, ota 50% beradi. Masalan, ona ko'pincha yumshoqlikni o'rgatadi, muloyimlikni o'rgatadi, kechirimlikni o'rgatadi. Misolda, ota esa mahkam bo'lishlikni, bir ishni boshladingmi, oxirigacha borishlikni. Endi men normal otalar haqida gapiryapman. Va farzandiga ishda oxirida mahkam turishlikni, sabrli bo'lishlikni va ota bolaga chegaralar, granitsalar qo'yishni o'rgatadi bolaga. Shuning uchun otasi yo'q, tarbiya ko'rmagan bolani o'ziga yarasha minuslari bo'ladi. O'ziga yarasha, onasi yo'q bo'lib katta bo'lgan bolasini o'ziga yarasha minuslari bo'ladi. Ya'ni ota 50% bolaga investitsiya qiladi. Ona 50% investitsiya qiladi bolaga. Xullas, bola yoshligidan bolaga eng kerakli narsa, uzoqdan kelyapman sizlarga. Безусловная любовь deydi. Porasiz, bekarga, tekinga bo'lgan muhabbat kerak bolaga. Bolani prosta yaxshi ko'rishga. Bu ikkichi bo'ladimi? Bola to'polonchi bo'ladimi? Bola xuni bo'ladimi? Invalid bo'ladimi bola? Aqli past bo'ladimi? Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar ota-ona bolani prosta yaxshi ko'rish kerak. Prosta. Lekin bir narsa uchun yaxshi ko'radigan bo'lsa,
5 olsang yaxshi ko'raman. Endi unaqa demaydi, haligi 5 olsa maqtab qo'yib, 2 olsa so'kib, aytgan qilmasa urishib, ya'ni boladan foydalanadigan ota-onalar bo'ladi-da. Noto'g'ri tarbiya beradiganlar bo'ladi. Shular qatib qolyaptimi? Instagram. Shartsiz sevgi qatmayapti ekan. Keyin bolada shunaqa bolam psixikasi o'zi ishlaydi-da. Значит, men to'polon qilsam, men yomon ekanman. Shunaqa o'zi ishlab oladi. Men значит, mana ishni qildim, noto'g'ri qildim. Agar men bu narsani noto'g'ri qilsam, adashsam, baqirsam, ko'cha chiqaman deb o'ynasam, uyda bir narsani sindirib qo'ysam, значит, men yomon ekanman. Men nishto'shisi, men yaramas ekanman. Degan narsani tushunib qoladi. Har bir birodarlar, erkak kishilar yaxshi eshitdilar. Bu yerda sizlar vazifalar juda ko'p. Har bir bola aytay nimani tushunish kerak hayotda. Ota nimani tushuntirish kerak? Bolam, sen bu hayotda biz uchun va dunyo uchun asobin hurmatli joying bor bu joyda. Sen biz uchun hurmatlisan. Seni o'rning bor, gaping bor, seni go'lising bor. Sen bizga muhimsan, vajniy odamsan degan narsani bolaga singdirish kerak. Kim bo'lish qat'iy nazar bizga muhimsan degan narsani bolaga singdirish kerak, tushunyapsizmi? Bolaga. Men to'polon qilsam ham shu narsani singdirish kerak. Shu narsadan bolada sekin nima ishonch degan paydo bo'ladi. Masalan, ba'zi otalar bor, fizически bor. U bor ota, bor. Faqat bolaning hayotida nima qilaydi? Imida biz biladi, o'zbeklarda ham, qirg'izlarda ham, tojlarda ham bo'lsa kerak, bilmadim. Shunaqa. Bola ota bor, no bolaning hayotiga aralashmaydi. Yo'q, просто fizически bunday surat degan, ota degan surat bor. Ertaman ketadi, kech payt keladi. Bola bilan gaplashmaydi, bolaning hol-ahvolini so'ramaydi, nima qilyapsan degan narsani umuman savol bermagandan keyin bolam psixikasi juda qattiq udar bo'ladi bu narsa. Oddiy misol, bola ko'chada futbol o'ynab gol urib kelgan bo'lsa, kelib dadasiga maqtanadi. Maqtangandan keyin dadasi deb qo'yganini ko'rishni xohlamaydi. Bola otasini ko'zida blesk, ko'zi yonib ketishini xohlaydi. "Voh, o'g'lim, молодец. Gol urdingmi? Qanaqa urding? Неужели zo'r ursan, молодец?" deb haligi bolaga shunaqa narsani berish kerak. Shunda bola, o'rnim bor ekan degan narsa miyasi kirish boshlaydi. Lekin bu narsaga ota-ona yaxshi e'tibor qilmaydigan bo'lsa, bo'pti degan narsaga o'tkazsa, bola go'yoki prozrachniy bo'lib qoladi, aynaga o'xshab qoladi. Nima desam, katta bo'lgandan keyin mana bizdaqa bo'ladi-yu, qizmi, o'g'ilmi, doim birovlarni maqtovini kutib yashaydi. Birov meni maqtasa, birov meni podдержка bersa, to'g'ri qilyapsan, yaxshi qilyapsan, to'g'ri ayting degan narsani kutib yashaydi. O'zini ichida hech narsasi yo'q, tashqaridan kutadi. Maqtovni, podдержкani tashqaridan kutadi. Agar bunaqa odamlar turmush qurib turib, uylanadi, erga tekkandan keyin nito odamga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, bu odam xor qilib tashlaydi keyin. Xor qilib tashlaydi. Shuning uchun hozir men sizlarga bu temani yana men sizlarga keyin tushuntirib beraman. Men aytmoqchi bo'lgan narsa nima? Efirda bugun bittasi ulandi, konsultatsiya bittasi aytayapti, xijolat bo'lyapman siz bilan gaplashgani. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, hurmatlilarga. Lekin mana qaraman, men masalan. Men sizlardan bir oshiqcha joyim, bir sizlardan ko'ra hurmatliroq, sizlardan ko'ra yaxshiroq, sizlardan ko'ra bir yaxshiroq joyim yo'q. Buni vallohi aytayapman sizlarga. Va sizlardan past joyim ham yo'q. Sizlar ham mendan yaxshiroq joylar yo'q, mendan past joylar yo'q. Biz hammamiz tengmiz. Bu nimaga aytayapman? Ko'p odamlar, bizni odamlar nima qiladi ko'chada yurganda, hayotda, ziyofatda, ishxonada o'zini solishtiraveradi birovlar bilan. Mana chiroyliroq, men chiroyliroqman. Mana boyroq, yo men boyroqman. U kuchliroq, u ko'proq o'qigan, u taqvoliroq, u esliroq. Bizi shu miyamiz o'zi nabisaznatlim urinni o'zi shunaqa solishtiraveradi. Bu sizni sekin tugatadi bu narsa. Hech qachon
o'zingizni birov bilan solishtirmang. Hammasi o'zicha yaxshi. Doim sizga shunaqa o'y keladigan bo'lsa, ash odamga ichingizda gapiring. Men sendan ko'ra yaxshiroq emasman va sendan ko'ra yomonroq emasman. Sen ham mendan ko'ra yaxshiroq emassan, mendan ko'ra yomonroq emasman. Biz ikkimiz tengmiz. Alloh taolo hammamizni teng qilib yaratgan. Keyin bo'lish qat'iy nazar. Shuni gapiraversangiz, bora sizni hayolingiz birovga solishtirmay qo'yadimi? Keyin butun vnimaniyat o'ziga berilishni boshlaydi. O'ziga berishni boshlaysiz. Qachonki o'zingizni yaxshi ko'rsangiz, o'zingiz yaxshi ko'rgandan keyin boshqa odamlar keyin siz o'zi xolasa xolamasa sizni yaxshi ko'rishni boshlaydi. Xohlasa xohlamasa sizni hurmat qilishni boshlaydi. Lekin siz agar tashqaridan buni kutadigan bo'lsangiz, o'zingizni samatsaga tushirib, bu ko'p nervlarga olib keladi, ko'p tushkunlikka olib keladi. Shuning uchun o'zingizlar hech qachon birov bilan solishtirmanglar. Kerak emas. Ba'zida bir odam sizni so'yib yuborishi mumkin. Masalan, eringiz sizni so'yib yubordi. Yoki bir odam qo'shni so'yib yubordim. O'ziga ayting. U meni so'kkan bo'lsa, u so'kkanligi meni yaramas, yomon, bir hech kim kerak emas odam qilmaydi. Agar bir xaton so'kkan bo'lsa, xatoni to'g'rilayman bo'ldi. Agar bir odam sizni hurmat qilmagan bo'lsa, u sizni yomonligingiz, sizni yerga urib yormaydi, hurmat qilmaganligi. Tushunyapsizlarmi? Shuni doim o'ziga ayting. Agar masalan men siz bilan hozir meni ulandingiz, masalan deylik, men so'yib yubordim sizni masalan. Men so'yib yuborganim sizni nimaga urib yormaydi. Doim aytingda, o'ziga ayting. Birov meni maqtasa, u meni maqtaganligi meni hurmatimni baland qilib yormaydi. U meni so'yib yorsa, uni so'yib yorgan meni yerga urib yormaydi. Sizni Samatsanka siz bahoyingiz o'zimda bo'ladi, menda bo'ladi. Haligi bir Instagram rolik ko'rib qoldim. Muncha nima yozib qo'yib qo'yganiga mikrofon qo'yib qo'yibdi, yozib qo'yibdi. Erkak kishini nima sindiradi? Shunga hamma odam kelib shu mikrofon gapiryapti. U sindiradi, bu sindiradi deb. Erkak kishini ham, ayol kishini ham kim o'z qat'iy nazar hech narsa sindira olmaydi bu dunyoda. Allohni qo'shmaymiz, Allohdan tashqari. Hech narsa sindira olmaydi. Odamni sindiradigan narsa faqat o'zi bo'ladi. Agar o'zingiz sinishingizni xohlasangiz, bir kunda sinasiz. Agar sinishingizni xohlamasangiz, mahkam tursangiz, sizni hech narsa sindira olmaydi. Kambag'allik bo'ladimi, yaqiningizni yo'qotasizmi, qarzga botasizmi, birov sizni so'yib yuboradimi, nima bo'lishi qat'iy nazar. Odamni hech kim hech narsa sindira olmaydi agar o'zi shuni xohlamasa. Hamma sizning kuchingiz mana o'zingizda, maishatingizda bo'ladi. Shunaqa. Bugun sizlar bilan duo o'qib bera olmasam ham, konsultatsiya qila olmasam ham, mana ba'zi bir narsani sizlar bilan bo'lishdim. Yana qaytaraman. Men sizlardan afzal emasman, yomon ham emasman. Hammamiz tengmiz. Teppa tengmiz. Masalan, meni Qur'on, to'g'ri, men sizlardan ko'ra Qur'on ko'proq o'qigandirman. Ko'proq qiroatlar qilgandirman, ko'proq hadislar o'qigandirman, ko'proq domlalar bilan yurgandirman. Lekin bu bir yerim afzal qilib yormaydi. Masalan, oranglarda matematikani zo'r tushunganlar bor. Men matematikadan 0 man. Bittasi istoriyani zo'r tushunganlar bor. Bittasi zo'r chevar. Men 0 man. Bittasi zo'r ovqat qiladi. Men 0 man bu narsadan. Agar siz ana shu chevarlikka bergan vaqtingizni yoki futbolga bergan vaqtingizni, agar shu matematikaga bergan vaqtingizni Qur'onga berganingizda, siz ham mendan ham kuchli bo'lgan bo'lardingiz. Tushunyapsizlarmi? Qanchalik nimamiz har xil bo'lmasin, olgan ilmimiz, topgan pullarimiz har xil bo'lmasin, bizni bu narsa ichimizda dunyo har xil qilmaydi. Hammamiz tengmiz. Shu narsa miyangizga qo'yib oling, hammasi chotki bo'ladi. Men endi bizga yarim 45 minut qoldi keling, oz yopishgan. Yaxshi amalinglar. Inshaalloh ertaga tomog'im yaxshi bo'lib qolsa,
nimani o'qiyman, duo qilamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi.